Xavfsiz va sog'lom yurt tezkor profilaktik tadbirlar doirasida Davlat xavfsizlik xizmatining Toshkent shahar bo'yicha boshqarmasi hamda poytaxt ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari hamkorligida o'tkazilgan tezkor tadbirda giyohvandlik vositalari savdosi bilan shug'ullanuvchi xorij fuqarolari qo'lga olindi. Xususan, joriy yilning 12-iyun kuni mamlakatimizga kelgan Ukraina davlatining 1994, 1997 va 2001 yillarda tug'ilgan 3 nafar fuqarosi vaqtinchalik istiqomat qilayotgan Toshkent shahar Yashnobod tumanidagi ikkita xonadon xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Natijada poytaxtning turli manzillarida zakladka tarzida tarqatish uchun kichik bo'laklarda tayyorlab qo'yilgan narkotik moddalar borligi ma'lum bo'ldi. В одном черном изоленте внутри 3 пакетика, видите, да, все? Из них 2 пакетика похоже кристалл белого цвета, вот. А это бело-желтое. На 3-м пакетике коричневое вещество с резким запахом. Что за вещество это? Это гашиш был. А? Гашиш. Гашиш. А это что? Мефедрон и альфа-бомба. Aniqlanishicha, ular gashish, mefedron va alfa PVP giyohvandlik vositalari hisoblanib, umumiy og'irligi 1 kilogramm 945 grammni tashkil etadi. Shuningdek, internet narkodo'kon tashkilotchilari tomonidan mazkur chet el fuqarolariga kelgusida qayta qadoqlab poytaxt hududida tarqatishlari uchun xufiya joyda qoldirilgan jami 460 gramm mefedron va alfa PVP sintetik giyohvandlik vositalari ham ashyoviy dalil sifatida olindi. Пакеты вышло внутри, вот желтое, это что? Желтое похоже на соль, мефедрон. Белое, это похоже на соль. Наркотические вещества. В форме закладки оставили, вы должны были взять, правильно? Hozirda qonunbuzarlarga nisbatan Jinoyat kodeksining 273-moddasi 6-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, qamoq ehtiyot chorasi qo'llanildi. Tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, kundalik hayotda shu kabi qonun buzilish holatlariga duch kelsangiz, Davlat xavfsizlik xizmatining 1520 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilib xabar bering. Shaxsingizning sir saqlanishi kafolatlanadi.